Assalomu alaykum, xayrli kun, meni azizlarim, meni yaqinlarim, meni go'zal opa singillarim, aka-ukalarim, meni oila a'zolarim. Barchamizga yaxshiliklarga, imkoniyatlarga to'la bo'lgan yangi kun muborak bo'lsin. Ovozlarni eshiting. Bizni olamimizda faqatgina baland ovozlar, yorqin va bez chegarasiz ovozlar yangramoqda. Sizni ham farzandingizga ovoz berilgan bo'lsa, uni tarbiyalash, uni chiroyli tarafga o'zgarishi va ravon bo'lishi asosan onalarga bog'liq. Siz farzandingizdan ovozini o'chirishga ham sababchi bo'lishingiz mumkin. Uni ovozi chegarasiz jaranglashiga ham katta sabab, katta hissa qo'shishingiz mumkin. Onalar, go'zal onajonlar va bo'lajak onalar, farzandlarimizni ovozini o'chirishni emas, uni yanada keng qilish uchun biz berilganmiz. Biz onalar ilmli, bilimli, tafakkurga boy bo'lsak, farzandimizdan albatta kuchli lider, kuchli shaxs tarbiyalanadi. Demak, birinchi navbatda o'zimiz ushbu nomga munosib bo'lishimiz kerak. Kun davomida o'zingizni asrang va inshaalloh 27 sentyabr sanasida Xorazm viloyatining Xiva shahrida birgalikda jonli seminarimda uchrashguncha.